Esmeralda. Ayt, ko'zgu, kim dunyoda hammadan ham ziyoda? Qadim qadim zamonda, olis o'lka tomonda bir qizaloq dunyoga keldi. Oddiy hayot bu kechada ertaklarga aylanar. Bounty, jannat rohati. Jonim, rashkingdan to'ydim. Opajonim, nechun men sevdim? Opajonim, sen Ketar o'ynaydi sendan boshqa yora kunim. Mamlakatimiz parlamentining oxirgi sessiyasida respublikamiz prezidenti tomonidan ushbu masalaga e'tibor qaratilgani ham bejiz emas. Azaliy orzuyim edi. Mana to'rtta. Bu kishi bir kishini o'rniga o'tadi lekin. Haqiqiy darmon kerak. Tekshirilgani Falimint. Agar o'sha tuxum menda bo'lsa, hozir quymoq yeyotgan bo'lardim. Tuxumni olmay ketmayman. Juda yaxshi, bemalol o'tirib ol, menda tuxum yo'q. Oldik. Yapon shoiri la lula. Rollarda Jin Shin-cho, Bu yerdan tezroq ketish kerak. Sichqonlar qiroli gulxan tayyorlayapti. Qasrni isitish emasdir albatta. Bunga voqeani tushuntirishga qancha urinmay, baribir menga ishonmadi. Bu yer haddan ziyod sovuq. Bechora Kay.